Hop, mramor materialimiz ham keldi. Bitta rulonni tushirib qo'ydik. Молочный bilan oqimizni 3 uchligi. 25 ham keldi bitta. Hop, мокрый asfalt 25 полоса larga uchlik ham bor. Hop, коричневый imiz 25 bu ham. Oq bilan молочный ni матовый si yangi tushirdik. Mikrofonga yaxshi aytyapti. Матовый ga o'tib ketdik уже, глянцевый почти. Olmay qo'ydik. Мокрый asfaltni to'rligini uryapmiz ko'proq magazinlar, bundan to'rlikdan magazinlarni peshonasiga. Bu materialdan mayda волна ham bosib beramiz. Apparatlar bor. Оцинкованный dan ko'p bostirishyapti. Мокрый asfaltdan mayda волна bostirib забор larga qo'yishyapti. Mana shu mana uchlikdan mayda волна chiqarib beryapmiz. Shu mikrofonga mana mramor ham yaxshi aytyapti. Yangi tushirib qo'ydik buni. Aloqaga chiqaverasizlar mana shu nomerga. Mikrofon kerak bo'lsa, mayda волна kerak bo'lsa chiqarib beramiz.